demak dissemik shaxs buzilishi depressiv shaxs buzilishi g'amli shaxs buzilishi ya'ni bu, bu insonning shaxsiyati har bir hujayrasini ichidagi bo'layotgan voqea hodisa gormonlar tizimini almashnuvini depressiv deb atasak bo'ladi g'amli deb atasak bo'ladi ko'zyoshli deb atasak bo'ladi g'amginlik biron <imitation> narsadan yaxshilik topolmaslik har bitta narsani o'ylamoqchi bo'lganda bironta yaxshi narsani yaxshi fikrni fikrni o'zini yo'qligi mana shu dunyoga mundoq qo'lini undoq qilib mana shu o'zidan qo'lini chiqarib mundoq dunyoga chiqarayotganni o'zida qo'lni ichi ham qop qora biron narsani dunyodan ololmaydi sababi mana shu qo'l ko'chaga chiqayotganida mana shunday ko'chaga chiqayotganida o'zi qoramtir yorg'ik top olmaydi qayerga borsa qora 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 narsani topadi miya qora narsa bilan fikrlaydi gapirayotgan gap qoramtir rang bilan aytiladi kelajak qoramtir ranglar bilan ko'riladi o'tmish qoramtir ranglar bilan yomonlanadi e, rejalar qoramtir e, flomasterlar bilan bo'yab chiqiladi insonlarni gapidan qorantir kraskalar bilan bo'yab olib undan keyin eshitiladi farzandi yaqini do'sti yor birodari kelajagi o'tmishi minayotgan moshinasi ketayotgan joyi borayotgan bolnisasi borayotgan to'yi hamma joyga avval qo'lini qop qora kraskalarga solib keyin mana shunday bo'yab keyin ko'zini oldiga olib kelib keyin miyasiga solib keyin ichiga ag'darib keyin o'sha qoramtir fikrlar bilan yashaydi depressiv shaxs buzilishlar depressiv shaxs buzilishi o'sha insonga qiyin emasdek ko'rinadi ammo atrofdagilarni esib tashlaydi chunki bu inson shunaqa u yaxshi fikrni yaxshi yorqinlikni yorqin yashashni o'zi tushunmaydigan inson balkim qachondir tushungandir keyinchalik shunday bo'lib qolgandir agar shunaqa shaxs buzilishlari bo'lsa uni to'xtatadigan bitta narsa qachondir uni yaxshi bo'lishi qachondir uni yaxshi bo'lganligi agar uni to'xtatadigan hech narsa bo'lmasa demak u bolaligida ham o'sha qorantir ranglar bilan uni yuragi qo'li hayoti mazmuni gapi so'zi fikri ushlangan va u hayotda yorqin narsa nimaligini bilmay katta bo'lgan depressiv shaxs buzilishlari o'zini baxtsiz og'riqli hech narsaga loyiq emas qiziq emas eplayolmaydigan hamgin ko'z yoshga to'la oxiri yo'q degan so'zlar bilan namoyon qilishadi o'ziga dunyoni va o'zini ham agar shunday holat bo'lsa o'ziga shunday holat bo'lsa bu yashagisi kelmaganlikdan dalolat beradi dunyoga -e shunday qiladigan bo'lsa agar dunyoda uni uh, biron joyga erishishi uh, ish uh, o'qish -e, uh, uy oilaga erishishi noloyiqdek ko'rinadi nima bo'lgan taqdirda ham uh, siz bu insonlarni tanigan bo'lsangiz uh, ularni o'zgartirishga loyiq bo'lgan kurs xaraktera kursiga yozdirishga harakat qilib ko'ring o'zingiz harakat qiling to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki doktor zeb nuqta uz saytida sizda shu holat bormi yo'qmi testdan o'ting o'zingizga tashxis qo'ying albatta davolaning xarakteraterapiya ya'ni psixoterapiya metodi fikrlarni davolaydi sizni yorqin dunyoni ko'zingiz ko'rishiga yorqinlik beradigan terapiya usullari hisoblanadi bizga murojaat qiling